Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, go'zal bir kunda sizlar bilan diydor ko'rishtirganimizdan bag'oyatda xursandsizlar. Конечно, добрый вечер, уважаемые дамы и господа, добрый вечер, дорогие гости, встречайте короля и королеву двух влюбленных сердец. Hurmatli mehmonlar, iltimos qilib qolardik. O'rnimizdan turgan holatda davomiy olqishlar sadolari esa bugungi oqshomimizda qirol hamda qirolichasini kutib olamiz sizlar. Marhamat. Yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Sizlarni mana shunday go'zal bir kunda, mana shunday go'zal koshonada ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Hurmatli mehmonlar, yaxshi niyat ila go'zal koshonamizga tashrif buyurgan azizlar, agar qo'lingizlar bo'sh bo'lsa, kechamiz avvalidan bugungi oqshomimizning eng asosiy qahramonlari, kelinimiz hamda kuyovimizni hurmat yuzasidan qarsagilarni ayamaysizlar degan umiddamiz sizlar. Конечно, добрый вечер, уважаемые дамы и господа, добрый вечер, дорогие гости. Сегодня долгожданный день, сегодня бракосочетание двух прекрасных влюбленных сердец, жениха и невесты. Уважаемые друзья, мы очень рады вас видеть в этом прекрасном зале. Сегодняшний вечер, надеемся, что предоставит вам море позитивных эмоций, и, конечно же, хорошего настроения. Всем приятного вечера, друзья. Bugungi kechamizning visol oqshomimizning eng asosiy qahramonlari sizlar uchun qadrli bo'lgan inson, eng asosiysi men uchun qadrli bo'lgan inson do'stimiz Muhammadjon hamda kechamizning malikasi mana shu go'zal koshonamizda eng asosiy qahramoni ya'ni kim Nodirxon bo'lishadi. Albatta biz ularga uzoq umr baxt saodat tilab qolamiz. Yuzingizlardan kulgu tabassum sizlarni hech qachon tark etmasin. Eng yomon kuningizlar mana shunday do'stlar, yaqinlar davrasida o'tishigini Allohimdan sizlar uchun so'rab qolamiz. Qolaversa mana shu go'zal koshonamizga xonadon egalarini, Ismatullayevlar xonadonini hurmat yuzasidan tashrif buyurgan barcha mehmonlarimizga xush kelibsiz deymiz. O'ylaymizki, bugungi oqshom har biringizni xotiringizda eng yaxshi kun sifatida saqlanib qolishiga eng avvalo biz san'atkorlar qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Ayni daqiqa soniyalarda xonadon egalarini, yosh ulug' nuroniy insonlarni albatta ruxsatlaringizla bugungi kechamizda eng asosiy qahramonlar kelinimiz hamda kuyovimizdan iltimos qilib qolamiz. O'zingizlar uchun ajratilgan taxtaravoniylarga bemalol o'tirib olishingizlarni marhamat aytsizlar. Demak, ko'tarinki ruhda bugungi kechamizni ochiq deb e'lon qilamiz. Ayni daqiqa soniyalarda mikrofon qarshisida Kamina Musulmon Yunusov hamda Nodira Alimjonova go'zal koshona davra markazida turib sizlarni xizmatingizda. Qolaversa, o'zlarini jozibador raqslar ila go'zal koshonamizga tashrif buyurgan Nodira milliy raqs ansambli ijodkorlari davra markazidan turib barchangizni xizmatingizda bo'lishadi. Ayni daqiqa soniyalarda barchangizlarga aloqa tilagan holatda, yoqimli ishtaha tilagan holatda kechamizni mezbon san'atkorlarni go'zal koshona davra markaziga chorlaydigan vaqt fursat yetib keldi. Qarsagilar sadolari ostida Sezam ansambl ijodkorlarini go'zal koshonamiz davra markaziga chorlab qolamiz. Yana bir bor azizlar, go'zal bir kun, to'ylar muborak bo'lsin. Bravo azizlar, qarsagilar Nodira milliy raqs ansambl ijodkorlariga o'z minnatdorchiligimizni izhor etib qolamiz. Qolaversa bugungi kechamizni mezbon san'atkorlari Sezam ansambl ijodkorlari o'zlarini jozibador kuy qo'shiqlarini barchasini sizlarni e'tiboringizga havola etishdi. Hurmatli mehmonlar, sizlarga fayzli oqshom va yaxshi kayfiyat tilagan holatda bugungi kechamizni go'zal koshona davra markazida ko'tarinki ruh bilan sizlar bilan birgalikda davom ettiramiz azizlar. Конечно, дорогие друзья, сегодня день незабываемый, поэтому у всех вас просим развлекаться, расслабляться и, конечно же, чтобы этот вечер запомнилось на вашу светлую жизнь, превратить в самую-самую совершительную, красивую сказку. Проведите этот вечер так, чтобы вам все-все-все именно сегодня завидовали, друзья, и всех приглашаем на этот танцпол. Nikoh atalmish ilohiy bir ahd bor ekan, eru ayol oilaga birlashib muhabbat bitimini birgalikda to'shadi. Albatta bugungi kechamizda visol oqshomimizning eng asosiy qahramonlari kuyovimiz Muhammadjon, kelinimiz Nodirxonlar. Hurmatli mehmonlarimizning guvohligida bugun ayni daqiqa soniyalarda muhabbat bitimini birgalikda to'shmoqda. Muhabbatinglar abadiy bo'lsin deya yaxshi niyatda go'zal koshonamizga tashrif buyurgan hurmatli mehmonlar, o'ylaymanki qo'linglar bo'sh, qarsagilarni balantroq tarzda cho'llab qolasizlar go'zal koshona davra markaziga. Raqsinkor onlarga barcha-barchalarni taklif etib qolamiz. Kechamizning mezbon san'atkorlari bugun faqat va faqat sizlar uchun kuyladi. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin azizlar.
Hurmatli mehmonlar, barchalarga yana bir bor o'z minnatdorchiligimizni izhor etib qolamiz. Ayni daqiqa soniyalarda bugungi kechamizni, bizlar oqshomimizni ham o'z yakuniy daqiqalari yaqinlashib keldi. Eng avvalo go'zal koshonamizning ishchi xodimlari ma'muriyatiga o'z minnatdorchiligimizni izhor etib qolamiz. Xolaversa yaxshi niyat ila go'zal koshonamizga tashrif buyurgan hurmatli mehmonlar, barchalarga kattakon rahmat. Kechamiz boshida bot-bot ta'kidlaganimizdek bugungi oqshom har biringizni xotirangizda eng yaxshi kun sifatida saqlanib qoldi. Biz san'atkorlarni beminnat xizmatidan o'ylaymizki, xonadon egalari qolaversa, hurmatli mehmonlar barchalar rozi bo'ldinglar. Ana endi esa hurmatli mehmonlar, kechamiz qahramonlar aybsiz aybdorlari. Kelinimiz hamda kuyovimizni albatta yor-yorlar sadolari ostida o'z uylari tomon kuzatamiz. Mana shunday go'zal bir kunda yana bir bor sizlar bilan diydor ko'rish nasibi ro'zaylasin. E'tiboringlar uchun kattakon rahmat aytsam.